Ekan. Sport zali borlar, maktabga qo'ydiraman deyotganlar, полный. Assalomu alaykum, mana biz очередной noqatga zakazimizni chiqaryapmiz. Pechkamiz 500 kvadrat. O'tinadigan горелка larimiz, solinadigan joylarimiz. Keyin bitta narsaga e'tibor qilishinglarni iltimos qilib qolamiz. Pechkamiz 4 listda. Klientlar полный 4 listda zakaz qilyapti. Tozalaydigan joyimiz ikkita bunda. 500 imizda оборот 10 ta bo'ladi. Bunkerlarimiz специальный, setkalarni elak qilib qo'yib qo'yganmiz. Bu klientimiz ham bizni TikTokdan ko'rib qolib zakaz qilgan ekan, sport zalga qo'yar ekan. Sport zali borlar, maktabga qo'ydiraman deyotganlar, полный. Bizga telefon qila olasizlar. Любой kvadrat. 0 dan boshlab 3000, 4000 kvadrat. Katta kvadratlarni ham yasab chiqarib, доставка qilib beramiz. Xudo xohlasa, bugun chiqib ketyapti pechkamiz.